Ma'lumotlarga qaraganda mahalla fuqarolar yig'inida istiqomat qilayotgan jon boshiga imtiyozli narxlarda un tarqatilishi kerak. Kam ta'minlangan e'tibordagi oila vakillariga esa bir qopdan un berilishi kerak. Ammo Bog'dod tumanidagi 40 volida mahalla fuqarolar yig'ini hududidagi aholiga arzonlashgan narxda fevral oyidan buyon un olib kelinmagan. Shu mahallada yashovchi Sharofataya Usmonova buning sabablarini axtarish istagida bir necha tashkilotlarga murojaat yo'lladi. Aholimiz 533 ta aholiga 1 kilo, 1,5 kilodan un kelish kerak. Bu 14 oy, 5 oydan beri umuman un kelmay qo'ydi. Iste'molchilarning haq-huquqini himoya qilish bo'limiga telefon qilganimda, men maktabda unda ishlardim, maktab joyimga menga 2 qop un borishdi. Qo'shtirnoq ichidagi mas'ullar aya yo'llagan murojaatni qaytarib olishi, boshqa manzillarga murojaat yo'llamasligini istab, uning ish joyiga 2 qop oliy navli bepul un olib keldi. Men unda olmadim. Men 2 qop uni olsam, qolgan qishloqliklarim unsiz qoladi deb olmasdan kimga ariza yozib hokimda oldiga bordim. Bog'dod tuman hokimini oldiga borsam, meni qabul qilmadi. Bir oy shu qabulga kirish uchun rasa yugurdim. Hech kim meni qabul qilmadi. Keyin iqtisodchini oldiga bordim. Yanvar, fevral, mart, aprel oylariga un olishlaring kerak. Mununcha bo'ladi, 27 tonna unlaring turibdi davlatda deb aytgandan keyin men bunga qiziqdim. Mahalla fuqarolari uchun ajratilgan va har oy imtiyozli ravishda beriladigan un qayerga yetgan edi? Nega bu borada mahalla fuqarolar yig'ini raisi yoki mas'ullar javob izlamaganlar? Aholining huquqlari uchun kurashgan Sharofataya bir emas, bir necha mas'ullarning eshigini qoqdi. Ammo har biridan keladigan javob tez kunda hal etiladi deyilgan xolos. Ayaning so'nggi manzili Bog'dod tumani xalq qabulxonasi bo'ldi. Ta'minotchi tomonidan o'zlashtirish holatlari aniqlandi va ushbu shaxslarga nisbatan Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, prokuratura tomonidan hozirda tergov jarayonlari olib borilmoqda. Va aholiga tarqatilmasdan qolingan un mahsulotlari o'sha ta'minotchidan undirilib, hozirda aholiga tarqatilishi ta'minlandi. Ammo bu aholiga un berildi. Muammolar yechim topdi degani emas, uni o'zlashtirib sotib yuborganlarga chora ko'rilishi tayin. Biroq fevral, mart, aprel, may, iyun oylardagi unlar ham aholiga qaytarib beriladi. Aholiga tarqatilishi lozim bo'lgan un mahsulotlarini o'zlashtirish va rastrata qilish yo'li bilan sotib yuborgan shaxslarga nisbatan qonuniy chora ko'rilgan holda aholiga tarqatilishi kerak bo'lgan un mahsulotlar tarqatilishi ta'minlanadi. Sharofataya bir o'zi emas, mahallada yashayotgan fuqarolar uchun harakatda bo'ldi. Qolaversa, bir jinoyatni ochilishiga ko'maklashdi. Bu borada xalq qabulxonasining ko'magidan mamnun. Mana shunday xalq qabulxonalarini ochib qo'yib, Fazliddinday yigitlar qo'yib qo'ygan ekan, meni arizam qabul bo'lib, bu narsa ijobiy hal bo'lyapti. Hozir hamma aholiga un keldimi shunda? Yo'q, kelmadi. 27 tonna undan 130 qop un keldi. Qolgani turibdi. Hozirgi kunda ishimiz tergovda. Tergov hal bo'lib, tugab, jinoiy ish qo'zg'alib, unimiz shu bugunlarda kelib qolish ehtimoli bor. Xalq qabulxonasiga yo'llanadigan murojaatlar juda ko'p. Fuqarolar o'zini qiynayotgan muammolar bilan keladilar. Xodimlar esa har biriga vakolatlari doirasida yechim izlashga kirishganlar.